Charchamayapsizmi? Bu kishini Qo'ni polvon degan. Qayishga ipni takani poychasini tiqayotdan bizga kechqurungacha bermaydi. O'zi urib o'ldirishimiz kerak. Iloji polvonda. Qo'lini oching. Taka ko'tarildi. Halol bo'ldimi o'zini endi men qaraganim yo'q, Oybek turibdi-ku. Mang, to'ningizni oling, mang, to'xtang, to'xtang. To'xtang, to'xtang, to'n bering, mang. To'n bering, to'n kiysin bu kishi. Menga bering. Mang. Mang to'nni oling, ey. Momo bormi? Yana bir aylanib keyin momoga ham подарка beraman. Hozir, hozir. Shu yerga chopamiz, shu yerga. Tomoshabin ham zerikib qoldi. Hozirgi tashlagan 2 million pulni Ag'i polvon Shokir nevaraning afsonasi bilan halol oladi. Yana Ag'iga bir qarsak. Zoti 2 million pul. 4 kishining nomidan qo'yilgan 500. Mana Axijon. Nomidan Qo'ziboy hoji akam nomidan bir tuya aytaman. Haydab ket. Qarsak to'rt tomoshabin bitta tuya aytamiz. Bostir. Bosqatdan Qo'ziboy hoji akamning nomidan. Sizlarda taka bormi? Ha? Nariyoqqa bor. Ke. 100 dollar 500 ming pul bir momo tugindi. Tursunxo'ja polvon. Ot Kamtarboy Mita. Kamtar ukamizni metani bilan halolladi. Halol. Xo'p. Az polvon qarshida. Momo tugunni ham oling. Ha? Ha. Choylashib ket tursin. Maylimi? Azim qilmadim. Ha, chet kirgan yuzni bering. Chet bu yoqqa, bu yoqqa. Mardlik qilyapsan. Agar sen mana bunday qilib qo'shilib kelsang, salgina nima bo'lib qoladi? Otangga rahmat. Mana shunday mard chop, Xudo oldingdan bersin. Bostir polvon. Kursdoshim Avliyor buvon nomida aytaman. Kursdoshim Avliyor buvon nomida aytaman, bostir. Hayda polvon. Kursdoshim Avliyor buvon nomidan 100 dollar. Sharsabuz Sanjar jiyan nomidan 100 dollar. Jami 200 dollar chopyapsan hayda. Kursdosh Avliyor buvodan 100 dollar. Sharsabuz Sanjar jiyan nomidan 100 dollar. Jami 200 dollar chopyapsan. Taka ko'tarildi. Taka Sirdo'da taka ko'tarildi. Mahkamlab jo'nat. Mahkamlab jo'nat. Taka to'dada cho'zasan, cho'zasan, cho'zasan. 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 Halol. Halol. Halol jiyron otlilik halol. Izi sovrin. Hozirgi qo'yilgan 200 dollar pulni 7 tomdan Abdumital nevaram halolladi. Mana. Sanjar ekan tampos. Ot kimniki? Sanjarboyni Sanjarni tampasi bilan halol. Sanjar qayerda ko'rinmaysiz? Toman. Yig'il, yig'il, yig'ilgandan keyin hayda toybi, yig'ilsin polvon. Hayda traktor. Taka yerdami? Hayda, bostir. Chim Otabek polvoni nomidan bir toy. Hayda bir toy. Ustiga 700 ming pul bo'ldi hayda. Atqam jiyandan 500, Ilhomdan 200. Bir toy Otabek polvon nomidan. Sanjar o'g'limning ustozi, ham oldiga chiqqan o'g'limiz. Bir toyni ustiga 700 ming, Atqam jiyandan 500, Ilhom ukamizdan 200. Jami 700. Ko'tarildi. Taka yerdami, ustiga yana pul keldi qo'shamiz. Niyat qilyapti, polvon zot aytsa, men ham zot aytaman deyapti. Hop. Bir to'y 1 million bo'ldi deydi. Atqam jiyan yana 300 qo'shdi. 800 ming so'm Atqam jiyandan, Ilhom ukamizdan 200. Bir to'y 1 million chopyapsan hayda polvon. Qara Oybek, qara. Bir kishidan tushgandan keyin halol qil. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Ey jonim, buni qarang, ey. Bobur, sen toy bilan tuyaga chopib qolibsan. Bir qarsa uringizlar. Otangga rahmat. Qalay? Aytganingiz bo'lyapti Zakir aka. Kabili bor ekan. Hozirgi qo'yilgan Otabek o'g'limiz nomidan qo'yilgan bir toy Adham jiyandan 800 ming, Ilhomdan 200. Jami bir toy 1 millionda ustiga 100 dollar qo'shib beramiz. Bir qarsa urasiz. Sharsam shanbadan Bobur polvon. Sanjar o'g'limni kim samari bilan ayirdi. Mana shular. 1 million. Hayda! Ha, keyin. Oh. Javob ne var aka? Qo'ling ochaman. Polvon hayda yig'il. Taka yerdami? Bobur sen ham qo'ling och. Hayda. Hayda 200 dollar bo'ldi hayda. Ulashmart akamdan 100 dollar. Hayri akamdan 100 dollar. Jami 200 dollar chopyapsan hayda. Cho'zib tashla. Bobur polvon tashladik mana. Cho'zib, cho'zib tashla. Otni ko'rsin, polvonni ko'rsin. Ilar hayda ilar. Çay verin. Qizil shapka polvon cho'zasan, cho'zasan, cho'zasan. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Halol. Ey polvonlar, sizlar-ku halolmi shu? Bo'ldi, bulardan ham so'raylikda. Aytadi, ko'rdim, mendan so'ramadi. Mana yerga bitta takani. Ana chaqiring, Bobur Bobur Javob kelaver qo'ling ochaman. Hozirgi qo'yilgan 200 dollar pulni Zayni deyapman. Zayni pastga Oxin polvon halolladi 200 dollarni. Ot O'tkirboy Tarzani. O'tkirboyni Tarzani bilan halolladi. Bo'l. Kimniki? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hayda 2 million pul bo'ldi hayda. Hayda. 4 tomoningga chiqarib tashlaysan, 4 poycha butun hayda. Ha, Sodiqimga ayting, Sodiqim. Bobur nomidan 2 million ketyapti. Otamurod ko'rinib tashla. Qoldi Otamuroddan taka qoldi. Halo, ey, ne var? Orqaga chiq, zot aytamiz. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Chiq, bu yoqqa chiq. Hayda polvon 2 million bo'ldi hayda. Hayda polvon 2 million chopyapsan hayda. Arslon ukam nomidan 2 million bo'ldi hayda. Ya hozir ana Zaynab kelar. Hozir sovrin bo'lganda so'raymiz yana. Sovrin, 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 sovrin deb yopti-ku. Yo, taka ko'tarilgan bo'lsa sovrin bo'lmaydi u. Taka ko'tarilganga men sovrin qilmayman. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Qoldi, qoldi, cho'zat, hayda. Cho'zib yakka qilib tashlaysan polvon. Taniylik, otni polvonni taniylik. Bu men aytmasam ham pastdagilar halol qilib beryapti o'zi. Chetroqqa chiqasiz. Mayli, bundan keyin mana shu yerga norta aytamiz. Ot otingni almashtirasan, norta aytiladi. Mana bundan keyingi zot. Ana bu yoqda ham bittasi nortaga chiqdi, o'zi halolladi. Aynochi Zakir aka. Zakir polvon. Zakir polvonniki ham halol yerdan norta aytiladi. Sarvar keda, Sarvar. Sanjar chaqiryapti. Sarvar. Ey, Sarvar. Ya polvon bo'ldimi bu? Ha, nima işte? Ana, aytdim-ku, bu mikrofon kerak emas. Ha, Zaynab polvon. O'rol qaranglar, yerdan chopayaptimi? Bay, bitta yarimtaga berib yuboring, 50 berib yuboring. Zokir! Tez mana unga bitta xamir aytib o'zingga zo'rlik qiladi. Olib bor, olib bor. Men O'raldan bir yoqqa. Ha, bergan kimga berdi? Zokir, mana shu O'ralda amir senga zo'rlik qiladi bu. Mana chitiraqa deydi. Qurbonlashdan qani Zokir qurbonlashdan. O'ralda amir zo'rlik qiladi. Ikkoving bo'lib olasan tuyani. Ha, bular ham bugun maishat qildi lekin. Chang bo'lsa mana bu yerga keling, ey polvon. Oybek yerda bo'lsa sovrinqi. Radnoyka. Izmaz aytaveramiz, lekin chang bo'lsa o'sha yer. Taka ko'tarildi, taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi polvon, cho'zasan, yakka qilib ko'rsatib tashlab. Qo'shqancha kun. Qo'ysan deb. Yera, yera. Bering, bering. Cho'zasan, cho'zasan, cho'zasan. Mincha polvonniki ham halolki. Cho'zasan, cho'zasan, yakkalaysan. Halollab ko'rsatib tashla. Qo'yasan, qo'yasan, qo'yasan Nurbekmi deyman. Halol, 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 halol. Ha, halol emasmi? Izi sovrin, bu yakkingizlar, bu yakkingizlar izi sovrin. Izi sovrin. Endi bo'ynimga olaman, halol deb qo'ydim. Halol deb qo'ydim. To'g'ri, bironta odam bilashgan, chiqarib, aylantirib tushirdi. Salgana shu yerda ikkita uchta toygash bor ekan. Bundan keyin salgana jarima maydonga ketadi. Maylimi? Hozirgi qo'yilgan Arslon akam nomidan qo'yilgan 2 million pulni endi bir ikkita kamchilik bo'lar, bo'ynimga olaman uni. Nurbek polvon halolladi. Mayli. Mana. Yosh polvonlardan. Kalindan. Ot kimniki? Kalin. Mishaboning lochin to'risi. Ot Kalinnikimi? Mishaboning lochini bilan ayrabdi. To'g'risimi? Norta aytaman. Tras haydamay, haydamay tur, haydamay tur. Haydamay tur. Bundan keyin Nurbek cho'zib taylar. Kim bu? Ha. Tezda? Mayli, xo'p. Choylashib ketingizlar, xo'p. Taka traktor tagidami? Endi tomoshabin 10 metr orqaga. 10 metr. Aytganlaringiz men mana shu zotda aytaman, oyoqlaringiz tagiga, faqat 10 metr orqada, orqaga. Sog'lik kerak, tinchlik kerak. Orqaga, orqaga chiqing, chiqing. Sal mashinaga kelib turing managa. Traktor hayda. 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 Taka yerdami, hayda. Haydasan, taka yerdami? Hey, taka yerdami, Oybek qayerda? Hayda bir nortiya. Ustiga 500 ming. Nortiya 500 ming bo'ldi hayda. Shoyim polvon ukamning nomidan ham polvonim ancha yildan beri ot chopib kelyapti. Bir nortiya. Og'im polvondan 500 ming. Bir nortiya 500 ming chopyapsan. Qarsak tur. Tur qarsakni. Zokir. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Zotingdan beraver. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Halol. Halol. Ya, oxi? Ha. Otangga rahmat. Og'im polvonga bir qarsak. Bir qarsak. Takani izi sovrin, takani yig'ishtirib olavering. Nariyoqqa boramiz endi. U tomoshabinlarga. Hozirgi qo'yilgan Shoyim polvonning nomidan bir nortiya, Og'im polvondan 500. Bir nortiya 500 ming pulni Qamashi Qoratepa marksizmdan Og'im polvon ot millionchik. Kamtar ukamni millionchigi bilan oladi. Zoti halol. Muborak bo'lsin tuyalar. Mana. Ming aytaman, to'da bu. Mana shu polvonni qo'lida olasan. Qoraqutin. Qoraqutindan Karim polvon 100 dollar. Alpamish nevarasi 300. Alpamish nevarasi. Dog'in otasi yo'q. Qon chekmadingmi? Ha. Takani tushirib, traktor tagiga oldir, polvon yig'ilsin, haydab ketadi. Bir ot aylanib, ikki ot aylangandan keyin zot aytamiz. 100 dollar nechi pul edi? 300 ming aytamiz. Ha? Hayda, traktor hayda. Abish polvon ke, Abish polvon ke. Polvon yig'il, taka yerdami? Hayda, 100 dollar 300 ming bo'ldi hayda. Karim polvon Qoraqo'tondan Karim polvon ukamizdan 100 dollar, Xudoramalli olim ukamizni o'g'li Alpamish nevaradan 300 ming. 100 dollar 300 ming chopyapsan polvon, hayda. Hayda boyka, hayda. Taka yerda nima qilasan bir-biringga gapirib? Ishni qilib qo'y. Boyka ke qo'lingni ochib ket boyka. Karim ukamizdan polvon, Karimni polvondan. Qo'lida turibdi pul o'zida, o'zi halol ham deyaveradi agar yaxshi chiroyli aylantirib taylasang. 100 dollar 100 ming bo'ldi hayda. Qancha? Ruslan da o'tmadi. Yosh kerak ha? Ot kelgan. Taka ko'tarildi. Cho'zasan, cho'zasan. Taka ko'tarildi. Ko'k shapka ko'k. Cho'z, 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 cho'z. Xolos. O'zi sovrin, choppa. Tomosham chetroqqa turib turing, chetroqqa. Ot ustidagi polvon otbos keladi, keling. Mana o'zing halol qilding, halolmi? Ota? Ana berasan mana shu halol qilib turib mana qo'liga. Ke, ke polvon tanishtiraylik. Qamashidan Siroj polvon, ot Yartipadan Rahmatullo boboning Navruz surisi oti bilan halolladi. Zotingni oldingmi? Siroj. Oldi, oldi. Yo Siroj. Oldimi? Hayda, oldinga haydab ketinglar. Bu takani yig'ib qoladi bu. Bu bola tashlaydiganga o'xshamaydi. O'sha yerga borib qo'shadi-da bu. Ol, ol, traktor hayda, traktor hayda. Toykash berib yubor, toykash berib yubor. Qo'shilib qoladi hozir shu narigi takaga. Hayda 200 dollar bo'ldi polvon, hayda. Sherali Qudomdan 100 dollar, ukasi Ro'ziyev Alisher nomidan ham 100 dollar. Jami 200 dollar chopyapsan, hayda. Hayda polvon. Yakka yakka qilib tashlaysan, hayda. Abish bu ben chaqiringmi? Qanday sizga shogird u? Abish, bir kiyib ketgani kamazga. Abish. Abish polvon. Mast otgan ekan, mast chaqir. Abish polvon kiyib ket bir. 100 metr chaqirdim. Mast chaqir, mast otgan ekan. Kiymadik tayyorlag'ana qolibdi. Hozir o'zimni otimni Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Yo'q a? Taka ko'tarildi. Halollab yakka qilib ko'rsatib tashlaysan. Qizil shapka mahkam jo'nat. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. 200 dollar ko'tarildi. Taka ko'tarildi, 200 dollar ketdi, qara, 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 qara. Cho'zib ko'rsatib tashla. Chaqirmayapman. Endi menga qarang. Endi Yo'q aytganda jilovdan ushlab ketsa bo'ladi. Maqsud chaqiring, Maqsud. Ha? Maqsud chiroq. Maqsud polvon kela, Maqsud. Chaqiryapti deng. Birov chaqiryapti Maqsud. Sherol qudam 100 dollar, ukasi Alisher ukadan 100 dollar. Jami 200 dollar chopyapsan polvon, hayda. Kim bu? Nimani? 200 dollar qo'yilgan, hayda. Maqsud. Bir kelib ketgin Maqsud. Bo'ldi, ishga boring. Taka ko'tarildi. 200 dollar ko'tarildi. Ketdi. Cho'zasan, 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 halol. O'zi sovrin, halol. Ancha bo'ldi ko'rinmay ketdi. Nima bo'ldi bu otda? Takani yig'ishtirib, traktor. Tashlamay turaylik, o'rtani osha to'xtab tur. Hozirgi qo'yilgan 200 dollarni tomosha Basarabdan botdi polvon nevara. Ot oq kema, kimniki? Chiroqchi. Chiroqchidan Sardorboyda oq kemasi mahalladi. Mana zotingda. Bekjondan ham qo'lini ochib yuboringizlar, Bekjondan. Bekjon qani? Chek, hayda. Qaysini? Bundan bo'yog'i. Polvon yig'ilsin Oybek. Yig'ilgandan keyin haydatib yor. Hayda. Polvon traktorda haydang, haydang. Bostir polvon. Bostir, taka yerdami? Hayda. Hayda 200 dollar bo'ldi, hayda. Hayda polvon 200 dollar bo'ldi. Sarvar jiyanimning nomidan 200 dollar. Ishlarni omadini bersin. 5 kun xizmat qildi jiyanim, 5 kun. Yakka qilib chiqarib tashlaysan. Polvonni otni ko'raylik, halol qilamiz. O'zi umid qilib qo'ydim, ha, degan ekan deb burun qilib ketasan, keyin ha, Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi, taka qoldi. Taka qoldi. Taka qoldi. Shu sharsamiz shah emasmi shu? Ha? Yo, hozir tushgan shu polvon qo'lidan takib. Shahzod, Shahzod. Qamash aximi? U tushirmaydi-ku. Shahzod, Shahzod, Shahzod. Ya hozir taka tushgan Shahzod polvon tushirib qo'ygan. Shahzod kelib qo'lini ochib kel, Sarsabiz. Komil ko'rinmadi bugun, Komil. Nima deydi? Nima deydi? Nima qildi? Men ham ishlab qoldim dedi. Siz ham meni ushlagishda o'zi. Mahkam ushlang. Zo'rimiz? Joylashib keting. Qani bu? Nima bu? Hayla bu, hayla. Buvadan duo olang, bir 300 ming berib duo olgan, buva zo'r duo beradi. Hazil ham kerakda. Sarver jiyanimning nomidan $200 bo'ldi Ayda polvon. Tomoshabin ko'rsin, bizlar ko'raylik, halol ozod keyin. Cho'zasan, halol. Sal chetroqqa chiqib turing, tomoshabin, ot kelsin. Otvoz polvon keladi. Sarvar jiyanimning nomidan qo'yilgan $200 Axi polvon halolladi. Aq polvon. Aq polvon. Dorboy Hojiboy keluvdingizmi? So'rayapti. Mana. Axi zotingda. Axi. Ye. Halolladi. Tabrik, cho'lashib keting. Xo'p. Taka yerdami? Bosdi. Bosdi. Taka yerdami? Hojiboyning nomidan bir to'y. Taka yerdami? Ustiga 500 ming. Bir to'y 500 ming bo'ldi Ayda polvon. Bir to'y 500 ming bo'ldi Ayda polvon. Ha. Bir to'y 500 ming chopyapsan Ayda polvon. Bir to'y 500 ming Ayda polvon. Yakka qilib tashlaysan. Cho'zasan, ko'rsin, cho'zasan, halol. Halol o'zi sovrin. Oxir shamolda. Aytamiz. O'zi sovrin choppa. Hozirgi qo'yilgan Hojiboyning nomidan to'ybollarning katta bosi Hojiboyning nomidan qo'yilgan bir to'y 500 ming pulni Qamashi Markisdan Og'im polvon, G'uzordan Baxtiyor Hojiboyning shamoli bilan mana shu ot egasi nechinchi 14 dekabr kuni to'yga taklif qilyapti. Katta ko'pkari qilib berar ekan. Mana. Zokir aka, Ulug'bek, mana to'yini berasizlar mana. Mana chektonda 500 ming pulingda. Pullarning omadini bersin. Topganlarga to'ylar qilasin Muslim nevara. 5 minut to'xtab turamiz. Ot-otini almashtirishga ruxsat. Bostir. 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 Bir nortuya $100 bildaydi. Bir nortuya $100. Chiroqchidan Muslim nevaram nomidan. Bir nortuya $100 chopyapsan ayda. Ey, bir otni beray birovni. Hop. Abishga samanni ber, bor bu yoqqa olib chiqqani. U abishni so'rab charchabam ketdi mana u. Taka ko'tarildi, nortuya ko'tarildi. Abdullaxonda. Nortuya ko'tarildi. Nortuya ko'tarildi. 70-75. Shapkasini ham yechib yubordi polvon. Mana yerda odam o'zi tamoman bo'ladi. Hozirgi qo'yilgan Muslim nevaram nomidan Moskvada turib bir nortiya berib yuborgan. Nortiyasini Ulug'bek, Nortiyani rangi ham boshqacha, bilasanmi? Nortiyani rangi boshqacha, Nortiya o'zi u. Ustiga 100 dollar quyuvdi. 2 soatdan beri kutaman, qachon chiqadi? Mana. Abdullaxon tashladi. Chirosh katta qishloqdan ot kasbidan Mo'minboyni qarabasi bilan hololadi. Bir qarsagimizdan yosh polvon otni ham omadini bersin. Omad. Mana. Ha, chekini bering sandiq. To'xtamiz, pulini ham berib yuboramiz. Mana. Mo'minboy shexmi? Yigit samanni ber, qon topdingmi? Yigit otni bermadingmi, yigit? Bostir. Taka, traktor takani bostirib tursanmi? Haydasin. Bostir polvon. Taka yerdami Oybek? Hayda 200 dollar bo'ldi hayda. Ko'kdala O'tamali qishlog'idan Shokir rais ukam nomidan 100 dollar, Chimdan Shahri Gulam nomidan 100 dollar, jami 200 dollar chopyapsan hayda. 200 dollar bo'ldi hayda polvon. 200 dollar bo'ldi chopyapsan polvon, hayda 200 dollar chopyapsan. Yakka qilasiz, yakka. Yakka qilasan, yakka qilasan. Taka surdovda, taka surdovda. Oybek yet, Oybek yet, sporib kelmasin bu yerga, Oybek yet. Shozat aytaver, Shozat aytaver. Ko'kdala O'tamalidan Shokir rais nomidan 100 dollar, Shahri Bo'lamni nomidan 100 dollar. 200 dollar chopyapsan polvon, hayda. Bilmayman. Kitobdan polvon kelibdi, Asror, otni olib keling, o. Bekzod polvon kutib turibdi. Bekzod polvon kutib turibdi. Ey, mana choponni bering-da menga. Bering. Shamol kelyapti orqamda, siz orqamda qalamga bor. Odam bor. Mahs polvonnikida qaytarib berasiz. Ha, bo'ldi. Chiroqchiga borib so'rab o'tmadingmi? Ha, maxsus. Chapaq yengil, yengil. Taka ko'tarildi, Oybek qara, Oybek qara. Taka ko'tarildi, cho'zasan. Cho'zasan polvon, yakka qilib tashla. Bitta boshladi. Ayla o'tirib pastga qo'ygan. O'tkarish qiladi. O'ynaydi bizga bitta cho'pak kiyib oldik. Baribir o'tkazib. Bitta kiyib olmagan. Shuncha Bitta bitta joni o'mani qildi. Papay chaqiraymi? O, papay, otni olib kelayotgansan, papay, kel qara. Qo'lini ochib bering. U yerda tashlayilmadimi? Papay kel, qo'lini ochamiz. Papay kel. Papay. Kel bu yoqqa kel. Ey. Ey, 100 dollar. Umakay Ko'kdala O'tamali qishlog'idan Shokir rais nomidan 100 dollar. Jami 200 dollar chopyapsan. Cho'z, cho'z, cho'z. Qara Oybek, qara, sport bo'lmasin, qara. Qoldimi? Qoldi shu zot hayda. U to'dadan chiqqan ham o'zi qoladi-da. Ha, u taka tushgan ham yo'q o'zi. Nechtasi? Qayerga qo'shaydi Maqsud? Taka ko'tarildi, taka ko'tarildi. Yakka, yakka, yakka qilasan, yakka qilasan. Maqsud, Maqsud. Halol, Молодец. Halol. Ko'rdingizmi? Bitta shu chap tomonga burildimi? Voy, bu kimniki shu? Kim edi shu? Maqsud akammi? Maqsudmi? Oybekka qarab, yana ham bilmadim-ku. Voy, chilam kelyapti-da. Vallahi berasizlar stolga bor. Oybek, aytdim-ku, nimadir Oybekka. Ha? Kim edi u? Ha? Ha, u yerda nima edi bunday qilamiz. Bo'lib ham, bo'lib ham. To'xtangiz olay, pastda bakolni gapi eshitdik. Nima? To'xtang, to'xtang. Bu yoqqa ikki polvon, bor boshqa bu yoqqa ikki polvon. 1 million, 1 million. Maqsud polvon otni tanishtiring. Sharob raisning Lexus'i. Sharob raisning Lexus'i bilan 1 million ayirdik. Qani narigi polvon? Ke. Bilan Maqsud. Polvon. Yartipadan Nazar polvon 1 million halolladi. Ot Chimqo'rg'onda Anvar akani burili. Halolmi? Halol. Bir qarsak. Norozi bo'lib ketmang. Joylashib ketadi hammasi. Rozimisizlar? Mana bunday qilib beriladi sporni zotni. 1 million. O zotingda. Bunisi. Bostir. Ikkovini ham yozur, Maqsudni ham, Nazarnikini ham. Kim urishdi qani? Sizlarniki uyda katta-katta nortuya sizlarniki. Ke, qo'lim. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sen endi bilmay qolsan-da, ketayotgan polvonni bir ikki urib ber orqasidan. Bilmay keta orqasi og'rimaydi qayta. Ho, qo'lingni och. Ukamiz Farxatskiy bozorda savdo qiladi, Balam bozorda. Ruslan ukamizning nomidan bir toy. Bir toy. Abjada qattiq qattaydi. Aqidan ana Qo'shmurodov Ruslan ukamizning nomidan bir toy 1 million bo'ldi ustiga. Ruslanning ham ishlariga omad, savdosini barakasini beraversin. Xudo xohlasa bolalariga to'y qilsa ko'pkari berdiramiz, ya kurash berdiramiz. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Halolmi? Halolmi tomoshabin? Halol. O'tgan kun tuya, kecha toy, bugun mana toy. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Tomoshabin faqat orqaga yuradi. Bostirib tur, bostirib tur. Hali o'rtani ochib olaylik, teginma. Bostirib tur. Chekka Sanjar bu yoqqa o'g'lim. Hozirgi qo'yilgan bir toy 1 million pulni qani polvon qayerda? Ha, nariyoqdami? Ha, unga shu o'tirib olay meni. Shahzod boya aytdim, qo'ling ochaman deb. Nagaxondan Sirojboyni panterasi bilan halolladi. Shahzod boya chaqirdim, kelmading-a? Shahzod. Ko'rdingmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Joylashib ketinglar. Ruslanning nomidan bir toy 1 millionni halolladi. Mana chek, Kamazga borasiz, toyingizni olasiz. Mana olib bering. 200 dollar. Ot otingni almashtirib bos. Faqat yerdami? Payda traktor. Hayda, bostir, bostir, bostir. Bostir. Hayda. Hayda 200 dollar bor hayda. Qamashidan, Pasarabdan Xurram ukamning nomidan 200 dollar bor hayda. Aktam! Kim? Kimdi? Jiyanni. Ha. Ismingizni ayting. Kim? Bo'ldi. 200 dollar ustiga Shim qishlog'ini jiyani G'anim Murol nomidan 100 ming. Omadingizni bersin. Bugun birodarga tushmang. Alla buvani jiyani. Shimni jiyani, ha, to'g'rimi? Bo'ldi. Birodarga tushmang, bo'ldi. Bosin aka. Bosin aka. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Murodillohning zotini Murodillo aytadi. Taka ko'tarildi. Taka surdovda. Taka surdovda. Ana endi halol. Halol. Halol, izi sovrin choppa. Traktor egalik, traktor orqaga haydab bor. Odamlar ki. Hozirgi qo'yilgan Xurram akam nomidan qo'yilgan 200 dollarni Chiroqchidan Murodulla Nevara, Murodulla polvon halolladi. 100 ming ham bor. Ustiga 100 ming ham bor. Chiroqchidan Sherdan polvonni simbosi bilan halolladi. Sherdan polvon sen. Mana chek. Yetti. Tomoshabin 5 metr orqaga turing, 5 metr. Norta aytaman, traktorda tagidagi takaga teginma. Zot aytgandan keyin ko'tarasan. Haydamay tur, haydamay tur. Tagiga olib, tagiga ol traktorni birinchi takani. Shularga. O'zingiz tashlab berishaman. O'tib ketdi. 91 ni sol bos. 91 ni bos, ha bir şeyda. O'zingizga tashlayman. Yana bitta olaman. 91 ni sol polvon. Telefonni zo'r tushiradi, telefon gaplashib. Hayda. 1.6'ya. 1 million bo'ldi hayda. Zafar Qudamdan 1.6'ya. Ustiga 1 millioni bor hayda. 1.6'ya. 1 million bo'ldi. Hayda, shu qattiq hayda. Zafar Qudam nomidan 1.6'ya. Ustiga 1 million. 1.6'ya. Ha bu şeyde qattiq hayda. 1.6'ya. Ustiga 1 million. Zafar Qudamdan 1.6'ya ustiga 1 million bo'ldi hayda. Yurishim qanaqa? Yiqilib qolmaydi ham. To'y bolalarni buvosi Zafar buvosining nomidan 1.6'ya 1 million bo'ldi hayda. Keraklarga jo'liga. Qurol! Hoji. O, hoji aka qurol. Yana 100 keldi mendan baqara. Jiyan olib keldi pulni. Tuya ko'p. Oybek nima bo'ldi Oybek? Qaytarmay. Ha? Halolmi? Izi sovrin choppa. Izi sovrin choppa. Ha. Bu Nortiyoy 1 million ustiga yana mana chimni yana 100 ming qo'shdi. Ishingni olmadi emas, ladirga chiqib qolmagin. Hozirgi qo'yilgan Zafar Qudam nomidan qo'yilgan bir Nortiya 1 million pulni Qamash Pasalabdan Botdi polvon. Ot Xudoramalli Meshavoni partalvon haloladi. Otga ham polvonga ham bir qarsak. Haloling bo'lsin, halolingdan bersin. 1 million bu sizlarda, menda 1 million yo'q. Turadi, to'y aytamiz. To'y bolalarni katta buvasi Hoji buvon nomidan. Hayda, hayda. Bostir. 91. Bir to'y. 500 ming bo'ldi. Bir to'y 500 ming bo'ldi. Bir to'y 500 ming bo'ldi. Hoji buva. To'y bolalarni katta buvasi Hoji buvon nomidan bir to'y ustiga 500 ming. Arslon. Arslon sol. Cho'z, cho'z, cho'z. Halol. O'zi sog'ri halol. Baraka. O'tan bu to'y qiluvsi. Ot egasiga o'zi 100% e'lon bo'ladi, sizga ham qiluvsin-da. Hozirgi qo'yilgan Hojibon nomidan qo'yilgan 4 to'y 500 ming pulni Arslon nevara Sharsabizdan halolladi. Ot Chiroqchidan Boburni texasi bilan halollabdi. Otga ham polvonga ham bitta qasa ko'ramiz. Osh bo'lsin, halolini bersin. Niyat qilib bitta katta to'y qilyapti. Hammangizni taklif qilyapti. Xudo xolasa boramiz. 2 million aytaman, polvon yig'il. Polvon yig'il. Ikki taka bir joydami? Polvon yig'il, hayda bostir. Ketdim u taka. Hayda. Hayda 2 million bo'ldi, hayda. Hayda 2 million bo'ldi, hayda. To'yxonadan 2 million, to'yxonadan aytaylik. To'yxonadan 2 million bo'ldi, hayda. Taka qoldi. To'yxonadan 2 million bo'ldi, hayda. Cho'zib, yakka qilib tashlaysan polvon. Otabek polvonniki ham halol bo'ldi mana. Taka ko'tarildi-yu. Bosyapman, nima bo'ladi? Polni bak. O'zingizniki ham polni bakma deyman. Bo'ldi, malades. Polni yana hozir 10 litr solib beraman, yana to'ladi bak. Rahmat, rahmat. Xo'p, rahmat. Ey, давай, ey, jizzaga tez. Boya zakiskasi bilan, nimasi bilan bering? Voy, aytmayman, shaytonim. Hammasi shart emas. Ha, mana shu odamga bitta sherik kerak, o'ziga zo'rlik qiladi. Zokir keng. Zokir keng, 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 qo'sh. Pochcha. Ha. Na u yoqli bo'ldi, na bu yoqli. Qaytib kelasizda yana, ha? Ya. Polvon haydayverasan, polvon. Qara, qara, bir sovrin bo'lmadimi, qara. Ilyor, voy, hayda ekansan, durust haydagin Ilyor. Chekov, chekov. To'yxonadan 2 million chopyapsan polvon. Ulashmurat aka, Ilyardan 1-2 qamchi urib qo'ying. Taka ko'tarildi, taka ko'tarildi. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Halol. Halol, izi sovri halol. Oxirgi necha ochka? Halolini bersin. Mendan bular zo'r biladida. Izi sovrin, choppa, izi sovrin. Yo'q, shunday. Rezin topgan, rezin. Ha, bormi rezin? Axi, ot kimniki ot? Yartipadan Rahmatullo boboni Navruz to'ri oti bilan halolladi. Axi polvon. Yana aytaver. Ha, nari qaydangiz, ha? Bayroq ko'tarib turib, takani shu yoqqa olib borasiz, traktor. Taka yerdami? Bostir. $100 500 ming puli bor ayda. Alisher Bank Sanjar o'g'limning oshnasi, sinfdoshi $100. Axi polvondan 500 ming pul. $100 500 ming pulni polvon haydaysan. Ozgina choy bering. Otni ham beri necha samanni ham? Samanni oldi, eshitdi. Oldimi? Ha, mana qarab yetirib ketdi, orqaga o'tdi. Ustini yopinglar samanni, jigit bu yoqqa olib chiqibdi, mahkam tortib mahkam. Bir qachon tugatdi. Ha, bundan keyin yo tuya yo toy aytaman. Tayyorgarligingni ko'r. Aytildimi? Aytildi-ku mana hozir. Bank, bank. Bank. Ey Hasan, ko'rdim, borib yordam bermaysanmi? Qani Hasan? Ha. Ay yo'q, endi u endi hamma kimdirdir hech kim ham shu norozi ketmas olsin. Katta zotda ham, kichkina zotda ham hammasinin barakasi bor. I. Polvon, polvon qo'llar, polvon. Kel, kel. Yurgan. Ey, Abdullah, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa, bu yoqqa kelaver. Ha. Menga qara. Nima bo'lsa ham shu otangni choppada sen. Yakka, yakka deydi-da, menga qara. Otam bor, kecha yakka qila olmadi. Ana, ha, ular ham bilib qoldi. Qolib ketdi dadang. Hali. Alisher nevaramdan $100, Axi polvondan 500 ming. Restoran turmasanizlar bu? Bitta faqat bechek berdingiz, bitta portalnikini, to'g'rimi? Yo'q, bolalar sezdilar, bilmayman. O'roq zotini berdingizmi? Siz bering-da. Uydan bitta katta tona berasiz unga. Faqat qon bulkillab ketmasin eshak aro yana. Norboy Hoji buvam Jo'ra Hoji buvam mashinada o'tiribdi. Norboy Hoji buva qo'llarini olib Taka ko'tarildi, Sirdaryoda. Oh, kalta bo'ldi-da, taka qoldi-da. Qaytib qo'y, qaytib qo'y jonim, qaytib qo'y. Jo'ra Hoji buvam Bu ot bu polvonga uni hech o'zi biladi, mard polvon. Ot o'zi 200 marta mard. Norboy Hoji buva, Norboy Hoji buva o'tiribdi. Shokir domilla Zokir, Norboy Hoji buvam chaqiryapti, olib ketayotgansizlar. Shokir domilla. Hech ko'rinmadi ko'rinmadi. Hoji buvaning oldida, Hoji buvaning oldida. Bo'ldi, chaqirdim. Chapgan edi. Minadim tayyorsan. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Halol. Shu polvonni halol. Halol. Shu polvonni halol. Pollimi? Polli. Pollimi? Shu polvonni halol. Kel. Bu yerda Allan Tayyorlan polvon, ya tuya ya toy aytaman. Kel. Bu yerda Allan Zarbakan to'g'iz. Ha? Otashdan borib so'rangiz, Muxtorga ayt. Ey. Sherga aytaman, sherga yig'il polvon. Bu yerda Holijon kel. Hozirgi qo'yilgan $100 500 ming pulni qamashi berdi olib polli polvon, polli ot kimniki? Zarbakan to'g'iz ko'zi. Ha, berdi olib Zarib qo'ydi. To'g'iz ko'zi. To'g'uz ko'zi laqabli oti bilan halolladi. Halol, mana chek. Zotini berdingizmi? Nevara oldingmi zotni? Oldi. Tuyani berding. Tayyormisizlar? Haydang traktorni. Bostir polvon, bostir. Bostir mahkam hayda. 1-0 tuya. 1-0 tuya. 1-0 tuya. 1-0 tuya. Ustiga Bekjon polvon nomidan 400 ming. Hayda! Qo'y jonim, qo'y. Qoldi. Ha? Halol, halol. Halol mi yerdagilar? Halol. Bizni so'ring, halol. Halol. Bu nortuya. Chimdagi gashtakchilar bor. Ulfatlarning nomidan qo'yilgan. Endi bitta xato o'zimni otimga halol qilaman deydi. Ha? Poycha uzilib ketdi. Va bo'ldi, bo'ldi. Bu yoqqa haydang. Bu yoqqa haydang. 2 million pul aytaman, mana yerga haydang. Qattiroq ayting, qattiroq. Hozirgi qo'yilgan bir nortuya Ulfatlarning nomidan Bekjon polvonning nomidan 400 ming pulni Bobur polvon Sanjarni O'qtoy bilan halolladi. Bir qarsak. Bobur polvon, O'qtoy. Sherga aytayinmi? Sarsoz Bobur polvon. Mana. Ayting, ayting. Bostir. Bostir yig'il polvon. Hayda 2 million. Hayda 3 million. Hayda 5 million hayda. Hayda 5 million pul hayda. Hayda Bobur. Hayda Bobur hayda. Hayda 5 million qo'ydim hayda. Hayda qo'sh. Hozir bo'ldi. Hayda to'yxonada 5 million pul hayda. Hayda to'yxonadan 5 million pul hayda. Salahini. Salahini. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Qo'yasan, qo'yasan, qo'yasan. Halol. Halol o'zi so'rin choppa. 5 million pul tayyorla. Oxim polvon. Ha, shu maydonni bering, ha, shu maydonni 5 mingtalik. 2,5 million shu. Hozirgi qo'yilgan 5 million pulni Oxim polvon ot Millionchi. Kamtar ukamizni millionchigi bilan halolladi. Osh bo'lsin, halol. Nechta? Polvonlar, mana shu yerga tashlab bitta duo berak. Nechta bo'ldi? Bir 50 metr nari qayda? Qo'y qo'lni. Hozir traktor nari kelsin, shum bo'lmasin deyapman-da. Polvonlar, hamma tomoshabin, qishloqdoshlar, mehmonlar, Xudo xolasa mana ko'plarimiz yaqinlab qolyapti. Bitta xato qildim, kalta soatni berdim o'zimni otimga. Rozi bo'lsangizlar, poy cho'zilib ketdi dedi. Unga javob beraman. Hammangiz choyxonaga qayerga o'tasiz, Sanjar o'g'lim, diydorgami? Diydorga taka go'shtga o'tasizlar. U yerga ham yerdan chopadigan 20 ta zot bor. Yerdan chopadigan. Hamma rozimi? Hamma rozimi? Allohu amin. Hammani mana shunday nevara to'ylariga, chevara to'ylariga yetkazsin. Doim mana shunday sog'likdan, tinchlikdan osmonimiz doim musaffo bo'lsin. Yurtboshimiz sog' salomat mingga kirsin yurtboshimiz. Mana shuncha narsani nima qilib qo'yibdi, sharoit qilib qo'yibdi. Mana shunday to'ylarda chopib, Doim birga yurishni nasib etsin. Hammalaringiz rozimingizlar. Sog' salomat uylaringizga yetib borasizlar. Diydor choyxonamizga takago'shtga taklif qilaman. Omadlaringizni bersin. Menga kelingizlar. Allohu akbar. Sog' salomat bo'lingizlar. Bostir. Toyni ustiga 100 dollar ham bor ekan. Haydang. Tomoshabinlar qarsak chalasiz 100 dollardan qo'shiladi. Qo'l qarsakni tomoshabin. Bir toy akamning nomidan. Bir toy qarsak 4 tomoshabin. Hayda 1 million. Hayda 100 dollar bo'ldi. Bir toy 100 dollar bo'ldi hayda. 1 millioni ham bekor. Hammalaringiz rozi bo'lib ketingizlar. Sog' salomat papa kel. Papa qo'lini ochib ber. Sog' salomat bo'lingizlar. Doim yaxshi kunlarda uchrashaylik. Taka ko'tarildi, taka ko'tarildi. Boburdami? Ha? Taka suvda doim oldida o'tib ber. Mana shu yerda xizmat qilgan uchastka komandir xodimlarimizga ham kattadan katta rahmat. Ishlar rivojmi? Komandirlar, diydorga turamiz. Choy ichamiz, xudo xolasa. Hayda Ali! Alijon bos endi, boya oqlaysan endi. Hayda Ali! Salgani o'xshat, halol qilaman, salgani o'xshat. Boshi ko'rinsa bu. O'xshat, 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 o'xshat. Qo'y, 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 qo'y. Qo'y, cho'zasan. Cho'zasan, cho'zasan. Halol, halol. Cho'zasan, cho'zasan. Halol ey! Ali salgani o'xshatgin, Ali. Ali o'xshatgin, Ali. Hayda Maqsud! Cho'zasan, cho'zasan, ikki polvonni. Ye, eralar Maqsud o'g'irlab ketdi bular. Ah, tashla bo'lsin, to'ylarda uchrashaylik. Sog' salomat bo'lib, sog' salomat yetib boringizlar. O'ktam aka kamchilik bo'lsa uzr aka. Aka, Hey yasha! Maqsud! Sherali bilan ham rahmat. Maqsud, seni men ketalyapsan, o'g'irlab olibsan-ku. Hozirgi qo'yilgan akam nomidan qo'yilgan bir to'y 100 dollarda Maqsud polvon. Maqsud ot kimniki? Baxtiyor Jo'rayevning Ajax ikkisi bilan halolladi.